Bu voqea arab diyorlarida bo'lib o'tgan. Ikki aka-ukaga otalardan boylik meros qoldi. O'z nasibasini olgan uka tijorat boshladi. Uka savdoda halol, insonlarga muloyim, sadaqa berishga oshiq edi. Ko'p o'tmay Alloh uning moliga baraka berdi, boy bo'lib ketdi. Ammo akasi uning aksini qildi. Mulkini harom ishlar, buzg'unchilik, nafs havoga sarfladi. Kasot bo'ldi. Lazzatlar ketib, gunohlarga botgani qoldi. Uka akasiga rahmi kelib, unga moddiy yordam berib yurdi. Bunga qanoat qilmagan akaning ukasiga nisbatan adovati oshdi. Ukam ham men kabi qashshoq bo'lishini istayman. Unga bir xiyla qilaman, deb o'yladi aka. O'sha zamonlarda arablarda ko'zi o'tkir, hasadchi odamlar bo'lardi. Ularni pulga yollab, boshqalarga talofat yetkazishda qo'llashardi. Aka ham ana shunday hasadchilarning birini oldiga keldi. Hasadchining ko'zlari xira tortgan, uzoqni ko'ra olmasdi. Aka unga ukasiga ko'z tekkizishini, evaziga pul berishini aytdi. Shunday qilib aka ukasining karvoni o'tadigan yo'lga hasadchi bilan birga chiqdi. Shunda hasadchi: "Agar karvon ko'rinsa, yaqinlashsa menga ayt", dedi. Aka esa: "Ana, ukamning tijorat karvoni bizdan 1 mil uzoqda kelyapti", dedi hovliqib. Bu gapni eshitgan hasadchi nobakor akaga qarab: "Voy-voy, ko'zing buncha o'tkir bo'lmasa, 1 mil uzoqlikdagi karvonni ko'ryapsanmi? Qani edi, men ham sendek ko'rolsam", dedi hasadchi akaning ko'zlariga tikilib. Shu vaqt akaning ko'zi qorong'u tortdi. O'sha zohoti ko'r bo'lib qoldi. Ukasining karvoni esa eson-omon o'tib ketdi. Ha do'stlar, birovga choh qazisang o'zing tushasan deb bejiz aytilmagan. Bu aka esa o'z jigarini ko'ra olmasdan ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Yaqinlarimizni, do'stlarimizni, qarindosh urug'larimizni ko'ra olmaslikdan Allohni o'zi saqlasin. Yaxshilarga havas qilib, ular darajasiga yetishni barchamizga nasib qilsin.